E, padarnalat ovqating pishmadimi hali? Yi, zormanda pishadi hozir. Yeysiz zahringizga shuni. E, kuni bilan eshakday ishlab, itday charchab, endi molday ovqat yegim kelyapti. E, jivarmak yo'q, qizim yo'ldida. Ha, anu darmiyat o'g'ling qani? E, sasib yotibdi cho'chqaga o'xshab. Ha, ho'kiz. Ye kasafat, tur tez. Ye basharangga sani. O, blin, yana ozgina uxlay, onasini emsin. Tuvari. E, eshak chiqib ketdimi? E, o'latda. Ne ko'zing silgini oqizib kelyapsan, so'takka o'xshab. Ovchi birov bilan qo'tirurdi. E, lo'q, anu manqa bilan kas yo'ldan kalta yedingmi? Qani u terpilla bichla? Shumi? Ukangni yonina olsang bo'lmaydimi? Harfga o'xshamasdan. Ya, assalomu alaykum qo'shni, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ana ketmoningizni berib tura olmaysizmi? Ha? Ana itdan tarqagan ketmoningiz bo'shmi? Anu darvadarmi? Ha, o'sha. uni. Bo'sh, bo'sh. Bo'ldi, olib chiqing. E, palaketing. Ne uvillab ho'ngillab o'tiribsan? E, sasimang, uyda ishlardan za bo'lib ketdim. Ana ovsaringizni uylantiraylik. O tovug'imni ham yana qo'yga o'xshab yurganim yo'q. A birorta jittillaganini topsin. Tog'i toshni gul qilgan. A qovun uylansa bo'lar ekan-ku, qo'nqaga o'xshamasdan. Voy basharang qursin falokat. Voy horami, uylaring qichig'u.